rolikimda hammaga qiziq bo'lgan xurum yoki google brawzerning историясni o'chirib tashlashni o'rgataman videoni boshlashimdan oldin kanalimga o'tib like va подписка tugmasini bosib qo'yishni unutmang qanda biz ketdik buning uchun biz xrum yoki google brawzerga kirolishimiz kerak bo'ladi kirganinlardan so'ng bu yerdan siz tepada -e sha nuqtani bosasizlar bu yerga kirib bu yerdan история degan joyi bor yoki istoriya ruscha bo'lsa shuni ustiga bir marta bosamiz -e mana chiqib keldi endi men bu yerdan sizlar birma bir o'chirib tashlashinglar mumkin erinishinglar mumkin shunda birpas tozalashni o'rgataman brauzer tarixini tozalashga kiramiz va bu yerdan shu kungacha deganni tanlab qo'yamiz tarixni tozalashni bossak mana biz google brawzerimizning tarixini tozaladik video yoqqan bo'lsa layk bosib qo'yishni unutmang